Bismillahirrohmanirrohim. Tuya issig'idan assalomu alaykum. Bizda очередной печь. Обед эми боло элек. Биз ага чейин уже мына үйгө печканы жасап өтүп койдук. Иншаллах. Камерам кичине хыра болуп калыптыр. Мындай кылып артып коем. Немецкая система, 3 обороттук междукомнатный печь. Дуалдан көп сыртка чыкпайт. Мындан воздухомер, мындан регулировка кыласыңар. Паровоз печка. Байланыш номерлери 559 62 62 42ге байланышып, очередь занят кылып койсоңор. Ысык ашыкча болуп кеткенден мына жактан деле эшик ачып койдук. Арка жагында чоң лист, по духовка.